Allo, qanisan? Men ush keldim. Voy, mana men keldim. Mana chap tomoningda turaman. Mana qo'limni ko'taryapman sen, ko'rmayapsanmi mani? Qani chapda? Men ko'rmayapman seni. Komi, mana chap tomonda turibman. Mana qo'limni ko'tarib turibman, cho'mni sini futbolkada ko'rmayapsanmi mani? Hazillashyapsanmi? Yo'q, seni ko'rmayapman seni. Komi, sen ko'r bo'lib qolmaganmisan? Ha, bu sanmisan? Men sen столба deb o'ylayapman. По-моему, уже senga очко bermasak bo'lmaydi-yu. Uf, oyimdan battar bo'lmagin, нормальный ko'raman. Menga umuman kerak emas очки. Ha, yo'q, juda ham yaxshi ko'rasan, a? Bo'ldi. Me, I guess I was a shoulder to cry. Nima deb yozilgan bu? Sen o'zing qayerdasan? Man in the cover, so turn me up. Voy, anta arvoh o'tib ketdi, o'tga bormaydi u. Komi, qanaqa arvoh? Odam u. I gave you my heart, but the very next day. Вообще issiq, chanqab ketdim. Voy, bo'ldi, problema yo'q. Hozir magazinga borib kelaman, shu yerda o'tirib tur, suv olib kelaman. Voy, buncha tez kelding? Suv qani? В смысле, qanaqa suv? Muza, mani asabimni buzma. Havo isib ketdi. Men seni chanqab suvga jo'natganim. Suv qani? Komi, kim bu? Viy, siz kimsiz?